Azamat, qoch. Bu yoqqa, Azamat. bu yoqqa. Ey, usta, to'lab ket ishlaringni. Jo'rajon, shoshmagin. 3 kunga qaytamiz. Bitta ishchamiz bor. O'shani urib kelamiz, pulini olib kelamiz, rasvo qilgan joyimizni to'g'rilab beramiz. Zalogga o'g'lim Xolmurod, jigarim turib turadi. Usta, bu qachon qaytamiz? Qanaqa qaytasan? Xolmurodni 3 kun boqsin, o'zi haydab yuboradi. Ketdik. Ehe, Azamat, bu yerga ish ko'p, jo'ra. Usta, bu mana shu yerdan hozir ishni boshlaymiz, lekin bitta yomon yangilik bo'ldi. Обед bermaysizlarmi? Yo'q, kranni ta'mirlashyapti. Sizlar ungacha damlarni olib turinglar. Ha, shunaqa ish top degan edimda, qara, ustani qadriga yetay ekan. Usta ana shu dam olib ishlash kerak. Qancha usta dam olsa, shuncha effekti, shuncha zo'r bo'ladi. Xo'p, usta, bu biz hozir Tayloq tuman markazida qad rostlaydigan Yangi O'zbekiston massivida turibmiz. Ushbu massivda 4816 ta xonadon quriladi. Mana, usta, bu обед. Azamat, biza qurilishgami yo sanatoriyagami, jo'ra? Qurilishga, usta, bu. Tayloqdagi Yangi O'zbekiston massivini borgan sari yaxshi ko'rib boryapman, Azamat. O, Boshlang, usta, bu. Qoshiqni o'zingiz bilan olaverasizmi? Ha, gigiyenada, Azamat. Usta, bu. Mana, turdik, turdik, turdik. Turdik, aka. Yo'q, kran bir soatda tayyor bo'lar ekan. Shuni aytgani keldim. Ha, shuni odamaysizmi, aka? Katta ishga shoshilmasin. To'g'rilasin. Xavfsizlik birinchi o'ringa. Bitguncha biza dam olib kutib turamiz, aka. Yangi O'zbekiston massividagi bizning uylarimizni subsidiyaga 20 yillik ipoteka kredit asosida 4 yillik va 2 yillik bo'lib to'lash asosida olishingiz mumkin. Azamat, bu nima qilyapti bu? Domni reklama qilyapti, usta, bu. Biz ham reklama qilmaymizmi? Artistmisan, ha? Lekin bu o'yla ham moshina qurilyapti. Xolmurodga bitta bo'lib to'lashga olmasam bo'lmaydi, jo'ra. Manga ham olar, usta, bu. Ha, keyin kelsang olamizda. Azamat, mana men bilan 7 yildan beri yuribsan. Nimani o'rganding mendan? Kayf qilib yashashni o'rgandim, usta, bu sizdan. Kayf qilib yasha, jo'ra. Men har kimga ham o'rgatavermayman.